Merc rul qo'yib berilyapti и Lenovo videoregistrator qo'yilyapti и Magikarp 906 pult qo'yib berilyapti. Hammasi boshqa mashinadan yechilgan bu narsalar. Shuning uchun ozgina бардак roq. Endi hozir установка jarayoni ketyapti. Zo'r zo'r insonlar ko'ryaptida, manada yaxshi yaxshi insonlar ko'ryaptida, просмотр lar bo'lyaptida. Endi ko'rinadi-ku baribir. Layk, kommentlar yo'q. Shu ko'rganingizda shundoq layk ham bosib ketinglar, layk, kommentlarni ayamanglar и obuna bo'lib qo'yinglar. Mashinalarni nimadir xizmati bo'lib qolsa, usta qidirib qolmaysizlar. Shuni kirasizlar, telefon qilasizlar, olib kelasizlar. Shuning uchun xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar yaxshi kunlarda. 906, Lenovo videoregistrator qo'yildi и Merc rul qo'yildi mana.